maxfiy xizmat xodimi islom karimovning birinchi xos soqchilari boshlig'i ayrim sirlarni oshkor qildi islom karimovning birinchi xos soqchilari boshlig'i bo'lgan jahongir abirov bugun oddiygina dala hovlisida yashaydi yetmish yetti yoshga kirgan bo'lsada hali ham g'ayratli sport bilan shug'ullanadi kitob o'qiydi o'zining chog'roqqina issiqxonasi va bog'ida mevalar yetishtirib mehribonlik uylariga tarqatadi mamlakatning birinchi rahbari bilan ishlagan odamning bugungi hayoti juda ham oddiy lekin bu uni o'ylantirmaydi mening hayotim mazmuni faqat vatanga xizmat qilish edi o'z burchimni bajarish uchun hamma narsadan voz kechganman bosh g'oyam esa halollik kim halol ishlasa o'z manfaatini vatan manfaatidan ustun qo'ymasa ish faoliyati davomida birovning haqqiga xiyonat qilmagan bo'lsa hech kimga adolatsizlik qilmasa u tinch ishlaydi mana men tinch uxlayapman asosiy boyligim esa oilam va manavi javondagi kitoblarim deya sobiq xavfsizlik tizimi xodimi jahongir abirov rost yigirma to'rt axborot saytiga o'z hayotidagi qiziqarli hodisalarni so'zlab berdi где уран добыва там должен быть человек который работает bir kuni uran konida g'arbning razvedkasi vakili ishlayotgani va uni topishimiz kerakligi to'g'risida topshiriq keldi o'n mingdan ziyod kartani o'rgandik xuddi guruch kurmagini tergandek terdim biz birinchi uchta kategoriyaga bo'ldik bir necha savollar qo'ydik xo'sh nega ishlashga kelgan nimaga u uchun bu yer qiziq bo'lishi mumkin axir ellik darajadan yuqori harorat oylik yoki o'zi yoshroq bo'lsa ekan qiziqish uni boshlab kelgan deyish mumkin bir yigitni gaplari menda ham shubha uyg'otdi keyin bilsam o'sha yigit oldin afg'onistonda xizmat qilganida bezorilik qilganini aniqladik va o'zimizning ustublar bilan qayta tekshirganimizda aynan o'sha kishining aloqadorligi aniqlandi его он же отпадает sakson birinchi yil uch uchquduqqa mani jo'natdi bir ming to'qqiz yuz sakson birinchi yil meni uch quduq koniga jo'natishgandi u yerda hamma narsani boshidan boshladim va meni boshliq qilib tayinlashdi u yerda ham ishlash oson bo'lmadi qo'limizda na hujjat bor na to'pponcha ammo qanday bo'lmasin ishni bajarish kerak o'zim to'g'ri borsam qabul ham qilishmaydi keyin bu vaziyatdan ham chiqdim telefon qildimda o'zimni lavozimimni aytdim va birozdan keyin yordamchimni jo'natishimni va menga ma'lumot yuborishni so'radim здравя желаю ний михайлович как здоровье как самочувствие да я говорю начальник представитель госбезопасности все все сейчас работник подъедет врю окажите ему помощь все будет сделано o'zim boryapman u yo'q demadi va keyinroq o'zim bordim aslida hech qanday yordamchim bormagandi boshliq telefon qildimi meni jo'natdi u yo'q demadi va keyinroq o'zim bordim aslida hech qanday yordamchim bormagandi boshliq telefon qildimi meni jo'natdi dedimda de, hujjatlarni o'rganishni boshladim vaziyatlardan shunday chiqishga ke, to'g'ri keladi ba'zida паухд <tüxü> пришел сигнал к нам в городел bir kuni oddiy aholidan bir yaltiroq jism yotibdi degan xabar keldi men o'zim bilan pirotexnikni oldim va to'rt kishi yetib bordik qarasak bu sun'iy yo'ldosh ekan juda ehtiyotkor bo'lish kerak edi bu biologik qurolmi tegsangiz portlab ketadimi yo'qmi bilmaysiz qarorni esa siz qabul qilishingiz kerak bu qarorda sizning hayotingiz ham garovda turadi biz harbiy samolyotni chaqirishga qaror qildik va u qurilmani harbiy samolyotda olib ketishgandi военный самолет прибылэто все восемьдесят uh, четверт

halok bo'lishgan ekan bizga sink tobutlarga kuygan jasadlarni solish aytildi ularning shaxsini chiptalar va o'rindiqlar raqami yordamida aniqlagandik vaziyat juda mashum таких групп которые занимались период моей службы в фергане случилась ферганская трагедия фергонеfarg'ona fojiasiga guvoh bo'lgandim o'sha vaqtdagi ommaviy tartibsizlarni to'xtatishni bizga topshirishgandi juda katta ish qilingandi o'shanda bir o'zbekni jasadini hokimiyatga olib kelishdi va atayin provokatsiya qilishdi yoki boshqa millatdan kimdir o'lsa albatta aynan uni millatiga doir alohida axborot tarqatishga harakat qilishardi juda qaltis vaziyat asosiy fitnachilarni aniqlash kerak edi bo'lmasa yanayam jiddiy tus olishi mumkin edi biz bu masalani ham guruhimiz bilan ishlagandik девяностый год подчеркиваю середина мая ты едешь bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yili may oyi o'rtalari edi rustam inoyat menga qo'ng'iroq qildi va endi surxondaryoga ishga ketasan dedi borishdan oldin prezident bilan ko'rishishim kerak edi ikki kundan keyin rahbarimiz telefon qildi georgiy Krainov meni islom abdug'aniyevichning oldiga olib kirdi u esa o'z jamoamizni shakllantirishimizni aytishdi surxondaryoga kim men bilan borar ekan deb o'ylab tursam aslida prezident qo'riqlash xizmatini boshqarish topshirilgan ekan kutilmaganda sodir bo'lgan bu tayinlov Tak, prezident potom Assalomu alaykum, alaykum. bo'pti свободен я иду на ду все поздравляю собирай команду yuragim shuv dedi vuyu я с ним вылетал в туркмению наша первая поездка была birinchi rahbar bilan birinchi sayohatimiz turkmanistonga bo'lgandi У yerdagi hamkasbim bizni президент turadigan joyga olib borgandi У menga бу yerda hech kim yashamaydi dedi men uning bu fikrini faqat so'ziga ishonib emas balki dalil bilan aniqlashim kerak edi shunchaki suv jo'mragini ochib ko'rdim zangli suv tushdi va bu holat bu yerda hech kim yashamaganiga ishora edi этому никто не учится но надо самому об этом думать даже в двух словах нельзя охарактеризовать islom abdug'aniyevichni ikkita so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi islom abdug'aniyevich karimovning birinchi prezident bo'lishi o'zbek xalqining yutug'i nima uchun u juda dono aqlli odam edi talabchan va o'ta mehnatsevar kechgacha xalq uchun ishlardi u o'zining mehnati va siyosati bilan xalqaro miqyosda hurmat qozondi shaxsan putin uni hurmat qilgan putinni bilasiz u xalqaro miqyosda qanday obro'ga ega aytmoqchimanki putin karimovdan ko'p narsalarni o'rgangan u bundan uyalmagan uni qachondan beri bilsam u hech qachon ta'tilga chiqmagan ishga erta kelib kech soat o'nda uyga qaytardi xalq bilan ko'rishganda ko'proq himoyalanmoqchi bo'lardik shunda u haddan ziyod tartib saqlayapsan derdi men islom abdug'aniyevich sizni xalq yaxshi ko'radi xudo ko'rsatmasin biror gap bo'lsa mening ishim chatoq bo'ladi harbiy prokuror olib borib tikadi derdim men o'z vazifamni bajaryapman topshiriq topshiriq men sizga sodiqman boshingizdan bir tola sochingiz to'kilishini ham xohlamayman derdim mening hayotim mazmuni faqat vatanga xizmat edi o'z burchimni bajarish uchun hamma narsadan voz kechganman bosh g'oyam esa halollik kim halol ishlasa o'z manfaatini vatan manfaatidan ustun qo'ymasa ishi davomida birovning haqqiga xiyonat qilmagan bo'lsa hech kimga adolatsizlik qilmasa u tinch ishlaydi men bugun tinch uxlayapman asosiy boyligim esa oilam va manavi javondagi kitoblarim hukumat taqdirlagan medal hamda unvonlar hatto mashinam ham kreditda hali uni to'lashim kerak ishim ko'p odamlarni tushunmayman o'z vaqtini moddiy boyliklar yig'ishga sarflaydi aslida hayotning mazmuni moddiyatda emas shukur qilishda